Har bir sohaga axborot kommunikatsiya texnologiyalarini joriy etish orqali tizimni rivojlantirish davr talabi hisoblanadi. Mamlakatimizda ham so'nggi yillarda aholiga tabiiy gazni zamonaviy axborot kommunikatsiya texnologiyalari yordamida yetkazib berishga alohida e'tibor qaratilyapti. Bu borada prezidentimizning 2020-yil 18-iyundagi tabiiy gaz va elektr energiyasini sotish mexanizmini takomillashtirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi farmoni dasturlamal bo'lib xizmat qilmoqda. Shu asosda respublikamizda gaz yetkazib berishning yangi tizimi joriy etilib, mamlakatimiz bo'ylab jami 3,546,148 ta elektron gaz hisoblagichlar o'rnatilishi rejalashtirilgan. Bu boradagi ishlar tizimli ravishda bosqichma-bosqich olib borilishi yo'lga qo'yilgan. Toshkent viloyati Begobod tumanida tabiiy gaz bilan gazlashgan 27,127 ta tabiiy gaz iste'molchisi va 2,760 ta suyultirilgan gaz iste'molchisi mavjud bo'lib, hozirgi kunda kuz-qish tayyorgarlik ishlari olib borilmoqda. Tumanimizda mavjud 666 ta GRP, ya'ni GTNlar va 933 km gazoprovodimizdan shundan yuqori bosimli bo'lgan 147 km gaz quvurlarimizni bosim ostida mustahkamlik va zichlikka sinash havo yordamida tozalashlarni amalga oshirdik. Kuz-qish davrida hozir bizda jadal ishlarimiz olib borilyapti. Gaz quvurlarimiz yer osti, yer usti yuqori bosimli gaz quvurlarimizni zichlikka, mustahkamlikka sinash ishlari bajarilib, tugatdik bularni hammasini kuz-qishga tayyor qilib bajardik. Yer ostida qolgan gaz quvurlarimizdan 2 km 700 metrini yer ustiga chiqarishlar bajarildi. 27 mingta xonadonimizdan 14,750 tasi xonadonlarda qishga tayyorgarlik bo'yicha taftishlar bajarildi ulardan ham. Tumanimizda yana ikkita mahallamiz obod qishloqqa kirgan. Bu tarafdan Yangi hayot mahallamiz, bu tarafdan G'alaba. Achamayli mahalla fuqarolar yig'imiz obod qishloqqa kirib, obod qishloqlarda gaz quvurlarimiz hammasi ta'mir talab joylari ta'mirlanib, bo'yoqlashlari hammasi 100% bajarib tugatildi ularda ham. Begobod shahrida bugungi kunda 24207 ta aholi xonadonlari bo'lib, shundan 329 ta suyultirilgan gaz, qolganlari 99.9% shahar miqyosida tabiiy gaz bilan gazlashtirib kelingan. Hozirda demak 2021-2022 yillarga kuz-qishga tayyorgarlik bo'yicha bizning tasarrufimizdagi bo'lgan 125 ta demak gaz tartiblash punktlari 100% taftishdan o'tkazildi. 278 km bo'lgan yuqori, o'rta va past bosimli gaz quvurlaridan rejaga nisbatan 97 km yer usti gaz quvuri bo'yoqlab bo'lindi. 31 km yer osti gaz tarmog'i yuqori bosimi bosim ostida sinalib, 185 km yer osti o'rta bosimli gaz tarmog'i bosim ostida sinalib, demak kuz-qishga tayyorgarlikka 100% tayyorgarlikni amalga oshirdik. Olib borilayotgan chora-tadbirlar natijasida nafaqat shahar joylarida, qolaversa chekka hududlarda istiqomat qiluvchi aholi xonadonlarida aqlli gaz hisoblagichlarini o'rnatish ishlari jadal sur'atlarda olib borilmoqda. Birgina Toshkent viloyatining Bekobod shahrida o'tgan davr mobaynida jami 7684 ta aqlli hisoblagichlar o'rnatilgan bo'lsa, shundan 1828 tasi avgust oyining o'zida aholi xonadonlarida o'rnatildi. Aqlli hisoblagichlar o'rnatish bo'yicha 48-40 prezident qarori bo'yicha hozirgi kunda demak 7144 ta aholi xonadonlarimizga o'rnatib bo'ldik. Bu aqlli hisoblagich o'rnatish demak 2021 yil dekabr oyigacha rejalashtirilgan bo'lib, buni o'rnatishni harakatni qilib o'rnatib bo'lamiz 100% 2021 yil dekabr oyigacha. Tabiiy gaz bilan gazlashtirilgan aholi xonadonlarini gaz jihozlarini kuz-qishga tayyorgarlik bo'yicha rejali taftishlar amalga oshirilyapti. Hozirgi kungacha ushbu ishlar 85%ni tashkil etadi. Qolgan 15%ini demak kuz-qish mavsumi boshlangungacha yakunlab berish rejalashtirilgan. Bironta mahallani aqlli hisoblagich o'rnatishni qamrab olishimizdan oldin Askok texnikimiz 3 kun oldin o'sha eshigi podyezdlariga e'lon, ya'ni ogohlantirish yozuvlarini mahalla bilan tasdiqlab, mahallaga kirib, tushuntirib, o'shalarni avval e'lonni berib chiqadi. Keyin demak 3 kundan keyin payvandchilar, yollama payvandchilar o'sha ishlarni amalga oshiradi. Bu qulaylik tarafi nimada? O'sha demak iste'molchimiz bundan xabardor bo'ladi. Hech qanday ikkilanishga yoki boshqaga hojat qoldirilmaydi. O'sha e'londa yozib o'tilgan 100% o'rnatish bepul, hech qanday xarajatsiz. Shuning uchun iste'molchilar tomonidan hech qanaqa e'tiroz yoki bir shikoyatlar, narsalar kuzatilgani yo'q.
Bugungi kunda Begobod shahar bo'yicha tabiiy gaz iste'molchilar tomonidan qarzdorliklar 1 milliard 100 millionni tashkil etadi. Endi biz 100% shu aholi xonadonlariga elektron hisoblagich o'rnatib bo'lganimizdan keyin bu qarzdorlikka 100% barham beriladi. Sababi hisob-kitobni hamma o'sha pul tushumlarini elektron tizim orqali juda qulay o'sha orqali pul tushgandan keyin har bitta xonadon qarzdorligi o'chib qolmasligi uchun 100% to'lovni amalga oshirib borishadi. Bo'ke tumanida esa 2020-yilning 1-apreldan hozirgacha bo'lgan muddatda 6150 ta elektron gaz hisoblagichlarni fuqarolar uylariga o'rnatishlari olib borildi. Hozirgi kunda bizda tumanimizda 2 obod qishloq, obod mahalla dasturiga tushgan mahallalarimizda to'liq Askoyga aqlli hisobdonlar o'rnatilgan bo'lib va 2 bosqichligi o'tkazildi. Ya'ni GRPlar demontaj qilish yo'li bilan kesib olinib, har bir xonadonga hisobdonlar bilan birgalikda regulyatorlar, bosim sozlagichlar o'rnatilib chiqilmoqda. Bu o'z navbatida aholini xavf-xatarsiz bir me'yorda tabiiy gaz bilan ta'minlash, tabiiy gaz yetib bormaydigan, tanqislik kuzatiladigan joylarga tabiiy gaz yetib borishni ta'minlashda ancha qulaylik yaratib bermoqda. E'tirof etish lozim, ushbu gaz hisoblagichlarining ishga tushirilishi aholiga bir qator qulayliklarni taqdim etish bilan birga, tizimda shaffoflik, aniqlikni ta'minlanishiga, asosiysi tabiiy gaz ta'minotidagi yo'qotishlarni kamaytirish, iste'molchilarning to'lov madaniyatini oshirishga xizmat qilishi bilan ahamiyatlidir. Qishni betalofat o'tkazish maqsadida bunday sa'y-harakatlar ayni kunlarda Bo'ke tumanida ham jadallik bilan olib borilmoqda. Chekka hududlarda joylashgan 6 shu Qushchi, Xonobod, Qolg'onsir, Savrak, Qoraqo'yli mahallalarimizda aholi iste'molchilarini obeddan keyingi kech 16:00 dan to 22:00 ga bo'lgan qadar oralig'ida o'sha hududlarda tabiiy gaz bosimini kamayib ketish holatlari kuzatiladi. Hozir har bir xonadonni o'zim bosim sozlagich bilan ta'minlagandan keyin ushbu hududlarda 1 me'yorda tabiiy gaz bosim o'ynamagan holda ta'minlanib turishi, iste'mol bo'layotganligi aholi iste'molchilar o'zida ham eshitib amalda ko'ryapmiz. Mana shu narsalar ancha oldi olindi. Mana shu ASKU hisobdonlarini o'rnatib ketayotgan jarayonimizda iste'molchilarimiz tomonidan ilojsiz, chunki u to'lovni amalga oshirmasa bu shuchik ishlamasligini bilib turib, o'sha xonadonlar oldindan to'lovni amalga oshirib, debitor qarzdorlik kundan kunga qisqarib bormoqda. Yil yakuniga yaqin nima qilib shuchiklab qo'yib bo'lsak, debitor qarzdorlik ham mavjud bo'lmaydi. O'tgan yilga nisbatan tumanimizda yaqin 3 milliarddan oshiq debitor qarzdorlik qisqartirildi hozirgi kunda. Mazkur jarayonga 30dan ziyod brigadalar va 5dan ortiq qurilish montaj firmalari jalb qilingan. Mazkur firmalar tomonidan o'rnatilgan gaz hisoblagichlarining sifati doimiy nazoratga olingan. Hisoblagichlarni noto'g'ri o'rnatish holatlari aniqlanganda shartnomaga muvofiq mazkur firma o'z hisobidan kamchiliklarni to'g'irlashi lozimligi belgilangan. Aqlli gaz hisoblagichlarni o'rnatish jarayonida Hudud Gaz Toshkent gaz ta'minoti filiali mutaxassislari tomonidan iste'molchilarga hisoblagichning qulayliklari ishlash jarayon haqida zarur tushunchalar berilmoqda. Shuchigiz puli tugab o'chib qolsa, agar mana buni o'rtani bosasiz, gaz yonmay qolsa, birinchi sababi tekshirishida mana qulf rasmini ko'ryapsiz. Qulf rasmi ochiqmi? Sizning pulingiz bor. Hali shuchigiz qulflanmagan. Agar gaz yonmay bu rasm qulf bunaqasi tursa, firma to'rtani bossangiz, aloqada ochish chiqadi. Yo'q bo'lmasa, pulingiz tushgan bo'lsa ochish, pulingiz bo'lmasa rad etildi degan javob chiqadi. Ochiq chiqsa yana bir martada bosganingizdan keyin bu o'zi avtomatik gaz berishni boshlaydi. Faqat buni berishdan oldin uydagi gaz jihozlari hammasini o'chirish kerak. Chunki bunda to'xtamay rasxod bo'lib turaversa ochiq berganingizdan keyin bu aqlliligi bekorga emas, uni yopib blokka tushib qoladi. Bu uyda qandaydir nosozlik bor degan. Ana undan keyin bizni chaqirishingizga to'g'ri keladi, borib kelib xodimlar ko'rib, shuning uchun buni ochishdan oldin uydagi gaz jihozlarining hammasini o'chirib, keyin bunda ochiladi. Ochib keyin boshlanadi bu. Bu ha, boshlanadi, ochiladi. Keyin ochib berdi nima qilinadi? O'zingizlardan o'zingizlar tushunmasdan temanglar. O'rnatilgan elektron gaz hisoblagichlar billing gaz tizimiga ulandi. Bu tizim haqida aholi fikrlar bilan ham qiziqdik. Toshkent viloyati Bekobod shahar Ma'rifat mahallasi Salomatlik ko'chasida istiqomat qilamiz. Sizga aqlli gaz
hisoblagichlarni o'rnatib ketishdi. Biz bundan juda ham mamnunmiz. Qulaylik taraflari juda ham ko'p ekan. Oldin to'lov qilish uchun bankka borar edik. Hozir esa uyda o'tirib bemalol telefon orqali, klik orqali to'lovlarni amalga oshirishimiz mumkin ekan. Hisoblagichlarning afzallik tomonlaridan yana bir tarafi, agar mobodo gaz hidi chiqib qolsa, avtomat ravishda o'zi o'chilar ekan. Shu taraflama bizga juda ham ma'qul bo'ldi. Nazaroy mahallasidanman. Balanqo'rg'on ko'chasi 30-uydan yashayman. Bizga yangi cho'chilar qo'yilyapti. Buni ko'p qulayliklari bor ekan. Qarzdorliklar bo'lmasa ekanmiz. Qarzdor bo'lmasdan oldin to'lovlarni qilib kelamiz ekan. Endi qulaylar gaz chiqib qolsa, yetdan betdan avtomatik o'chib qolar ekan. O'zlari kelib tekshirib, o'zlari remont qilib ketishar ekan. Buni mutlaq bepul o'rnatyapti hozir o'rnatishlari. Buloqariq mahallasida Salomatlik ko'chasi 9-uy, 5-chi xonadan istiqomat qilaman. Shu bizga mana o'zimizni Begobod shahar gaz ta'minot tomonidan aqlli hisoblagichlar o'rnatib ketildi. Aqlli hisoblagichlarda ancha qulay tomonlari bor ekan. Ilgari biz shu Gorgazga borib, navbatda turib, pulni to'lab mashina qilib kelardik. Hozir bu aqlli hisoblagichlar orqali shunda internet ilovaga yuklab olib, ilova orqali onlayn to'lasa ham bo'lar ekan. Keyin o'sha ilova orqali qanaqa holatdaligi, qancha mablag' borligi, qancha hammasi ko'rinib turadi. Juda qulay. Ilgari mana bilmasdik, qarzlarimiz ko'payib ketib qolardi. Qanday endi ko'p kubometr gaz yoqib, keyin borib pulimiz yetmay, boshqa qilib o'shanaqalik bo'lardi. Vaqtida to'lamaganimiz sababli qarzdorligimiz ko'payib ketib qolardi. Aqlli hisoblagichlarda endi biz oldindan pul to'laymiz, qanchadir miqdorga o'zimiz pulimizga qarab to'laymizda, o'sha gazni ishlatamiz. Hejab ishlatamizda endi. Shu taraflari ham yaxshi ekan. Bizga aqlli cho'chilar qo'yib ketishdi. Bizga qulaylik taraflari yaxshi. Oldinga o'xshab odam kelib anaqa so'ramaydi. Biz ona klikdan pul to'laymiz, plastikdan terminaldan pul to'lab o'tkazib, qulaylik taraflari yaxshi mana. Aqlli hisoblagichdan qanaqa foydalanishdi, xodimlar tushuntirib ketishdi. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, aholi xonadonlariga ushbu gaz hisoblagich, himoya qutisi, regulyator va gaz hisoblagichni o'rnatish uchun barcha zarur ehtiyot qismlari hudud gaz ta'minoti aksiyadorlik jamiyati tomonidan mutlaqo bepul yetkazib berilmoqda. Kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik ishlarini tezroq tugatib, aholiga 1 milliard gaz yetkazib berish maqsadida aqlli gaz hisoblagichlarni o'rnatish jarayonlariga o'zgartirishlar kiritildi. Ya'ni, hisoblagichlarni temirli shlankalar orqali o'rnatish ishlari boshlab yuborildi. Xulosa o'rinda aytish kerakki, real vaqt rejimida ishlaydigan gazni boshqarishning avtomatlashtirilgan hisobga olish tizimi avvalo tabiiy gazni to'liq, aniq va ishonchli hisobga olishni ta'minlash barobarida tabiiy ta'minotdagi yo'qotishlarni kamaytirish, iste'molchilarning to'lov madaniyatini oshirishga xizmat qilishi bilan ahamiyatli. Qishni betalofat o'tkazish maqsadida bunday sa'y-harakatlar tumanning boshqa hududlarida ham jadallik bilan olib borilmoqda.